Bandasın kollasın yaratken egem. O'zidan o'zgaga kuni qolmasin. Assalomu alaykum, adajonisi. Va alaykum assalom, yaxshi. O'zing yaxshimi? Uylarni qanday qilib ta'mirlasam bo'lar ekan deb o'ylab turibsizmi? O'qituvchilik bilan bunday hashamatga erishib bo'lmaydi. Buning uchun juda katta pul kerak. Ey, nima qildiysan, ha? Maoshimni olay, albatta ta'mirlayman. Maosh? O'zi arzimagan maosh olsangiz, u oydan bu oyga o'zi zo'rg'a yetib turgan bo'lsa. Men ham ayolman. Boshqa ayollarga o'xshab, mashinalarda yurgim keladi. Turli restoranlarga borgim keladi. Mana akangiz mazza qilib tayyor uyda yashayapti. Bizni mana shu gugurt qutidagi uyga amallab ko'chirib qo'ydi-yu, bizdan qutuldi go'yo. Biz bilan umuman ishi yo'q. Oyjonchi, oyjonam nafaqalarini faqat ularga ishlatadilar. Biz bilan hech kimning ishi yo'q. Ey, baraka topkur. A o'zing-ku meni xolijonimga qo'ymay, alohida yashaymiz, alohida yashaymiz degan-a? A nima qilsin, akam ham olib berdi shu uyni. A shukr qilsang-chi, a? A ro'zg'orimiz o'tib turibdi, Xudoga shukr. Nega nolib verasan, ay? Tushunmayman senga. Ey, senga gapirgan men ahmoq. Akam olib berdi, akam olib berdi. Olib bergan bo'lsa, bitta chala uy olib berdi. Saroy olib bergani yo'q-ku. Yana karillaydi. Akam olib berdi, akam olib berdi deb. Tovba. Aziz yurtdoshlar, sizlarga ishonchli va xavfsiz pul o'tkazmasini amalga oshirish uchun qulay bo'lgan UniStream ilovasini tavsiya qilamiz. Uning qulayliklari: O'zbekistonga UzCard yoki Humo kartalariga xavfsiz va komissiyasiz pul o'tkazmasi. To'lovlarni esa har qanday Rossiya bank kartasidan amalga oshirishingiz mumkin. UniStream ilovasi qulay va oson, hamda o'zbek tili ham mavjud. Ilovalarni Play Market yoki App Store orqali yuklab olishingiz mumkin. UniStream, ishonchli va qulay. Ye, assalomu alaykum, oyi. E, g'ulom. Yaxshi o'tiribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sog'lig'im yaxshimi? Charchamay kelyapsanmi, o'g'lim? Ha, Xudoga shukr. Ozgina ishim qoluvdi, shuni bitirib qo'yaydim, bolam. Yaxshi. Ilohim. Amin. Tinchlik, omonligini bersin. Hamisha martabalarimiz ulug' bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Ozgina ishim qoluvdi, shuni bitirib qo'yaydim. Charchamang. Charchamang, oyi. Ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Hammasi yaxshimi, joydami? Xudoga shukr. Ha, yaxshi. Charchamayapsanmi o'zing? Yo'q, yo'q. Oyi? Ha, bolam. Bugun maosh oldim. Mana bu sizga. Oling. Voy, onang o'rgulsin. Har doim meni shuna qilib siylab yurasan, bolam. Yaxshi kunlaringizda o'rab yuring, oyi. Voy, ne. Mana. Ana. Oh, yarashdi. Yarashdimi, bolam? Yarashdi. Iloha, amin. Parvardigorim, biringa ming bersin, amin. Bolam. Iloha, amin. Hamisha shuna qilib ko'ynimni ko'tarib yursang, bolalaringdan qaytsin. Amin. Alloh akbar. Rahmat bolajonim, rahmat. Juda xursand bo'ldim. Do'stlarim, hamkasblarim bugun bir choyxonada o'tiraylik degan edi. Shunga ruxsat bersangiz, borsam shularni oldiga ustoshimni almashtiraman deb keldim. Ha, bora qol, bolam. Mazza qilib o'tirib, do'stlar ham kerakdi u. Rahmat, oyi. Bora qol, bolam. A, bu keliningiz ko'rinmaydi. Bolalar qayerda, oyi? Tinchlikmi? Aytsammikin senga, bolam. Kelinimni onasini mazasi qochib qopti. Iye. Shunga borib bir xabar olib kelaman, oyjon, dedi. Mayli, boring, dedim, bolam. Mayli, borib kelsin. Yaxshi qilibsiz, mayli, borib kelsin. Do'stlarim kutib qoldi. Kiyimimni almashtirib borib kelay. Mayli, bora qol, bolam. Charchamang, oyi. Alo. Allo. Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Ha, Jasur.
Yaxşı mısın? Aa, yaxşı. Ortaq, uyda mısın? Ha, uyda mən, uyda mən. Tinçlik mi? Ha, yor. Bir dostum tuğulgan günü bo'layotgandi. Ziyofat beryapti. Birga borib kelaylik. Bir uzun borgan sal xijolat bo'lyapman. Xo'p, xo'p, boramiz, boramiz. Sen bo'lmasa kelaver, ko'chani boshga kiyinib chiqaman. Mayli, ortaq, o'sha yerda kutib turaman. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Mayli, xo'p. Xo'p, ortaq. Dadasi. Kecha o'rtoqlaringiz bilan namuncha ko'p qolib ketdingiz? A kech kelaman deb bundoq aytib qo'ymaysizmi? Rosa xavotir oldim. Xabaring bor. Kecha Jasurning oshnasining tug'ilgan kuni edi. O'sha tug'ilgan kunda bir aka bilan tanishib qoldim, biznesmen. Menga biznes sirlarini o'rgatmoqchi, tushunyapsanmi? Voy. Juda yaxshi bo'pti-ku. Unda tez orada pulimiz ko'payib ketsa, uylarni chiroyli qilib ta'mirlab berardingiz. Saroy qilardik. Keyin menga esa mashina olib berardingiz. Mashina haydab yurardim. Ish qilib xopdi dizmi? O'ylab ko'rish kerak. Voy, nimasini o'ylaysiz? Pul kerak eng asosiysi. U biznesga qo'shilish uchun kamida 20 ming dollar pul kerak, tushunyapsanmi? Dadasi? Akangiz bor-ku. Akangizdan yordam so'raylik. Oyjonni ishga solamiz, ja bo'lmasa. Mulik ham kichkina odam emas-ku. Falon firmada ish boshqaruvchi bo'lib ishlaydilar. Biroz ukalariga yordam bersalar, boyliklari kamayib qolmas. Ey, baraka topkur. Akamdan qanday qilib so'rayman, ha? Akamni bitta o'zi, ha, oilasini boqsa, ha, o'g'li shartnoma asosida o'qisa, ha? Ha, ustiga ustak, mana shu uyni ham akam olib bergan. Shu akangiz hamchi? Jalan davrda o'zlaricha haqqoniy tovba. Atanishlari ko'p u, oshnalari ko'p. Abrontasdan maslahat so'rab ko'rsa, ajab bo'lmasa qarz olib tursa,
ishlab qutilardingiz? A biz ham yeb ketmaymiz-ku? Ko'ramiz onasi, ko'ramiz. Yana u bukimga aytib yurmagin. Voy, aytib bo'libmanmi dadasi? Men ishga kech qolyapman. Amin. Tinchlik, xotirjamlik tilaysan, amin. Allohu akbar. Tez-tez chiq, kech qolyapman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir. Na muncha iminlanasan, ey? Tushunmayman senga. Tez bo'l. Hey, dadasi. Ha. Bugunchi yaxshilab o'ylab ko'ring, xo'p? Xo'p. Akangizdan yordam so'rang. Bo'ptimi? Bo'pti, yaxshi o'tir. Bo'pti, yaxshi boring. Vaqtliroq keling. Quyidagi kasb-hunar sohalarining likchilik qo'shimchalari aytilishlari. Xo'sh. Mana bugungi mavzumiz. Hamma yozib oldimi bugun mavzuni? Ha. Xo'sh, qanday kasblar kirar ekan? Dehqonchilik. Yana? Yana aytaysiz, ustoz, dehqonchilik. Dehqonchilik. Shifokorlik. Shifokorlik. Yanachi? Navoiylik. Navoiylik. Demak, demak, hammaga tushunarlimi bugungi darsimiz? Ha, tushunarli. Yaxshimisiz aka? Rahmat, rahmat. Maslahatli ish bor aka, shu oldingizga kelganimning sababi ham shu. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yaqinda bir olim aka degan bir aka bilan tanishib qoldim, aka. Aha. Katta biznesmen. U odam menga shu biznes sirlarini o'rgatmoqchi. Men bilan hamkorlikda katta biznes qilmoqchi. O'zini yoniga olmoqchi aka. Shunga nima deysiz aka? Xo'p, nima biznes qilmoqchisizlar? Endi chet eldan yuk olib kelamiz, deyapti aka. Ha, yuk olib kelib magazinlarga tarqatamiz, deyapti. Xo'p, qancha bilan ish boshlamoqchisan? 20 ming dollarlar bo'lsa, birga biznes boshlayveramiz aka. Senda bormi shu pul? Aka, o'sha yo'qlik uchun sizni oldingizga kelyapman aka. Maslahatlashay siz bilan. Bo'lsa berib turing aka menga. 20 ming AQSh dollari? Uka, menda shuncha pul bor deb o'ylaysan? Bilasan-ku, men maoshimga kun ko'raman. Bundan tashqari jiyaning Jahongirni shartnoma asosida o'qitaman. Buni ham yaxshi bilasan. Sultonmurod, endi akalik maslahatim, bu ishingni tashlama uka. Ishing yomon emas. Maoshing mana ro'zg'oringni o'tkazib turibdi. Kuning o'tyapti, uka. Davlatimiz rahbari ham o'qituvchilarga juda e'tibor qaratyapti. Ha, demak, maoshlaring ko'tariladi. Hayoting yashib ketadi. Bu ishingni tashlamagin, uka. Biznes bu og'ir kasb. Bir marta adassang, uyingni topolmay qolasan, uka. Aka, bilaman aka hammasini. Shu endi men va'da berib qo'yganman aka, iltimos sizdan. Ham otamsiz, ham akamsiz aka. Siz tushunib, menga hech bo'lmasa birortadan bo'lsa ham qarz olib berib turing, iltimos sizdan aka. Shu ishni qilay aka men. Mayli, men qarz olib berarman. Pulni to'lab berarman. Lekin ishing o'xshamasa nima bo'ladi? Aka, o'xshaydi nasib bo'lsa aka. Yaxshi bo'lib o'xshab ketadi aka. Yaxshi odamga o'xshaydi, yo'q demang. Menga qara aka. Men bir narsa aytay. Hamkoring sinalganmi, yo'qmi? Shuni ayt menga. U hech qanday ko'rinishdan yomon odamga o'xshamaydi, lekin. Sen ko'rinishiga qarab baho berma. Uni sinab ko'rish kerak. Ko'rinish odamni aldaydi, uka. Qo'y bo'shingni. Tinchgina shu darsingni bergin. Daraxt bir joyda ko'karadi degan gap bor, uka. Hali ishing yaxshi bo'ladi. Ko'rasan, men aytdi deysan. Nevaralaringizni shu kelajagi uchun harakat qilayin. Sen harakat qilmayapsan. Mana shuncha shogird chiqaryapsan, o'quvchilarni chiqaryapsan. Sen o'qitgan o'quvchilar yomon bo'lgani yo'q. Mana o'qishlarga kiryapti.
bu ishingdan qayt. Keyin biznes bu og'ir soha. Shuni ham bilib qo'y. Yo'q demang aka. Bir harakat qilib ko'ring, yo'q demang aka. Ko'rinishdan yomon odamga o'xshamaydi lekin. Jon aka, meni jigarim uchun, ukamliging uchun aytayapman bu gaplarni. İltimos, bir harakat qilib ko'ring, maylimi? Harakat qilaman aka. Bankka borishim kerak, hisobot topshirishim kerak. Shunga borishim kerak. Uyga boryapsam? Ha, uyga ketyapman. Tashab o'taman, yur. Lekin yaxshilab sinagin, xo'pmi? Mayli. Dada, anchadan buyon tushkun kayfiyatdasiz. Tinchlikmi? Ha, qo'yaver o'g'lim. O'zingni o'qishlaring qalay? O'qishlarim yaxshi. Yaxshimi? Mhm. Bahonachi, baho. 5 ta dada. Yaxshi, yaxshi bo'ladi. 5 bo'ladi-da, endi. Keling, oyijon. Keling, o'tiring. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisizlar? Ota bola suhbatlashay deb sizlarda. Shunday, shunday. Ilohim. Amin. Mana shu bolam ham umri uzoq bo'lsin. Yaxshi kasbkori bir egasi bo'lsin, ilohim. Allohu akbar. Aytganingiz kelsin. Ha, bolam. O'rgilay. Mayli, men unda boray. Darslaringni qilib ol. Xo'p, hammasini yaxshilab qilgin, bolam, darslaringni. O'rgilayinglar. Hoyi. Kecha ishxonamga Sulton Murod keldi. Nimaga tinchlikmi? Hozir suhbatlashdik. Ha, uyda gaplashsanglar bo'lmaydimi? Ishxonada gaplashmasdan. Nimaga kepti? Ha? O'qituvchiligini. Ha. Tashlarmish. Qanaqadir bir oshnosi bilan chet elga borib mol olib kelib savdo qilarmish. Biznes qilmoqchiymiş. Shunga hozirroq qarz olib bering, u bu kimdan deb kepti oy. Ha, o'qituvchilikdan ortiqroq yaxshi kasb bor ekanmi, bola? Ha, nimasiga yetmayapti ekan uni, ha? Nimasiga yetmayapti? Men ham shuni aytdim. Ey xudoim, ey xudoim. Yana katta pul so'rab kelgan. Maslahat bering oy unga. Biznes qilish uchun katta pul kerak ekan unga. Katta pulni topishni o'zi bo'lmaydi. Oyijon choy. Shu o'g'lingiz to'g'ri aytayapti, oyi. Ukam bechorani Sabinaxon ovsinim pul, pul, pul deya berib, asablarini yib tugatdi. Ha, nima qilar ekan-a shuncha pulni? Ha, nima qilar ekan? Biz ham tushunmadik. Bir gaplashib ko'rsangiz bo'larmidi? Zora aql kirib qolsan? Birikta ishlarim bor, tushlan qilay. Ha, mayli, bola. Ilohim, Allohim, hamisha yuzlaring yorug' qilsin. Amin, Alloh. Alloh. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi borgin. Dadasi? Lambay. Akangiz bilan gaplashdingizmi? Pul topib beraman dedilarmi? Gaplashdim. O'zida yo'q ekan. U bukimdan bo'lsa ham harakat qilaman topib berishga deyapti. Lekin sen xavotirlanma. Agar ja topib berolmasa ham, biznes qilmasak ham mana shu uylarni ta'mirlab beraman, tushunyapsanmi? Nima? Ta'mirlash bitta menga kerakmi? Namuncha kesatasiz? Akangiz shu yig'ib terganidan ozgina sizga bersa, u bu joyi kamayib qoladimi? Ana, o'g'liga mashina olib berdi-yu. Oliygohda kontraktga o'qityapti. Pul to'lab. Siz ukasizda baribir-a? Bolasidan ortiq bo'larmi deysiz? Jigarmish. Sabina. Sen nimalar deb valdirayapsan-a? Olib bergan mashinasi bor yo'q tikoku. Uzoq borsa 1,5 ming dollar turadi. Axir mashinami? O'qishidan keyin ishi bor, ishdan kech qolyapti. Shunga xavotirlanib olib bergan. Ha? Nega bunday nolib berasan, ha? Tushunmayman senga. O'tirib bunday dars ham qilib bo'lmay qoldi sen dastingdan, ha? Tinch qo'yasanmi, yo'qmi sen odamni? Fikri xayoling o'sha pul, remont, maishat, yeb ichish. Boshqa narsa ham bor-ku hayotda. Kayfiyatni ham buzasan, doim shunaqa ahvol.
Dedesi? Labbay. Gelin. Keçesi, yine keç geldiniz mi? Xotin. Pul qidirdiniz mi? Keçe oğlum aka bilan birga edim ey. Hmm. Oğlum aka men o'ylagandan da zo'r odam ekan. Zo'r odam ekan. Yo'q ey. Ha? Keçe ey. Shunaqangi kazo-kazo biznesmenlar bilan tanishtirdi. Kuni bilan yuk tarqatib yurdik. Shunaqangi ichim qizib ketyapti. Tez pul topsam shu biznesiga qo'shilib ketsam. Xotin. Oy zo'r bo'pti-ku. Akangiz bilan maslahatlashib ko'rdingizmi? Nima deyaptilar? Yangilik bormi? Akam bilan gaplashdim. Aha. Hozircha izlashtiryapti. Ha bo'lmasa, oyjon bilan gaplashib ko'ring. Bu sandiqni burchagida biror bir tilla-pilla taqinchoqlari bordir, ha? Esing joyidami seni? Qachon ko'rding oyimni bir tillaga qiziqqanini yo tilla taqib yurganini? Oyim shu vaqtgacha tillaga qiziqmagan ham, tilla taqmagan ham, tushunyapsanmi? Qolaversa qaysi yuz bilan men oyimdan so'rayman, ha? Uylantirdi, yedirib ichirib o'qitdi. Bo'lmasa lallayib yuravering, xo'pmi? Sabr qilib tur, birga bo'lar. Kayfiyatni ham. Sabr. Sabr, sabr. Qachongacha sabr qilay? Dadasi. Hmm. Shu ukangizni o'qitdingiz, to'g'rimi? Ana, uy hovli joy olib berib ko'chirib chiqardingiz. Mazza qilib yashayapti. Bir ota farzandiga nima qilish kerak bo'lsa, hammasini qilgan bo'lsangiz, nimaga buncha o'zingizni o'ylab qiynaysiz? Taqdir peshonasida bo'lsa, shu biznesini qilar. Taqdirda yozilmagan bo'lsa, boshqa ishni qiladi. O'ylanmang. Jigarimda jigarim. O'ylaymanda xotin. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum oyi. Qani ke o'g'lim? O'g'lim keldingmi? Ha, keldim. Ke, qani o'tir. Yaxshi keldingmi? Nimaga buncha kech qolding? Yo'llar tirband. Shunga biroz yo'lda ushlanib qoldim. Ha, xo'p, yaxshi kelgan bo'lsang bo'pti. Voy. Haligi ovqat tayyor bo'lgandi. Bo'lmasa sen qo'lingni yuvgin, ustingni almashtirgin. Yuring dadasi, yuring siz ham. Ovqatsiz ham birgalikda yeymiz. Hozir boraman onasi. Menga qara o'g'lim. Labay dada. O'qishingda muammo yo'qmi? Ha, siz bilan bir masalada gaplashmoqchi edim. Xo'sh. Institutimizga shartnoma pulimni to'lashim kerak ekan. Biroz yig'dim. Ammo yetmayapti. Shunga pul kerak edi. To'laymiz o'g'lim, to'laymiz. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum, olim aka. Va alaykum assalom, o'tiring. Yaxshisiz? Sog'-salomatmisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz akajon? Charchamayapsizmi akajon? Sog'ligingiz joyidami? Amin. Ishimiz rivojini bersin. Alloh akbar. Qanday aka? O'z yaxshimisiz? Ishlaringiz zo'rmi? Kayfiyatingiz? Aholingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sizni chaqirganim sababi kechagi ishlarning davomini ko'rish kerak. Magazinga yangi yuklar kelyapti. Shularni bir tarqatib chiqaylik. Nima deysiz, ketdikmi? Aka, maktabga borishim kerak, hozir darslarim bor-da. Ey, Sulton Murod, ukajon, qanaqa maktab? Bolalarni qovog'iga qarab dars o'tish joningizga tegmadimi, ha? Oylikka qarab ishlaysizmi? Pachka-pachka dollar kelyapti, dollar. Unaqa bo'lmaydi-da odam, Pachka-pachka pul bu, pul. To'g'ri aytasiz, aka. Siz maktabni bir chetga qo'ying. Bu yerda pul turganda maktabga bola bormi? Haydanga boramiz. Mana bu gap boshqacha bo'ldi. Qani remeni taqing. Qani. Jon qizim. Sulton Murodni ko'ndiring bola. Sizning gapingizga quloq soladi. Shu maktabdan ketmasin. Axir maoshi ham yaxshi bo'lsa. Chumolini ham rizqini Alloh beradi degan-ku axir, jon qizim. Namuncha noshukur bo'lmasanglar, ha? Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, jon bolam.
Olim aka aytganday, bolalarni qovog'iga qarab yuramanmi? Hoziroq arizamni yozaman. Maktabdan bo'shayman. Biznes qilaman, biznes. Biznesda jaraq-jaraq pul bo'ladi. Hoziroq arizamni yozaman. Hoziroq. Nimaga? Qani? Domla. Tinchlikmi? Domla. Shu ishdan bo'shashlik haqida ariza yozgandim. Nega? Hamma narsa joyida bo'lsa, oylikni vaqtida olsang. Bu yoqda oylik maoshimiz ham ancha ko'tarilib qolgan bo'lsa, nima muammo yana? Domla, xabaringiz bor. Oilada yolg'iz o'zim ishlayman. Ayolim uy bekasi. Farzandim katta bo'lyapti, domla. Orzu havas deganday. Xullas, domla, to'g'risini aytadigan bo'lsam, biznes qilmoqchiman, domla. Bu farzandlaringni o'ylaganing ham yaxshi. Lekin bundoq aql bilan ish ko'rilsa, agar ozgincha yana ham tafakkur qilib ko'radigan bo'lsak, agar ertaga kelajagini, farzandlaring kamolini sen mana shu o'qituvchilik kasbing bilan voyaga yetkazasan. Ozgincha chidab sabr qilib tursang, maoshlarimiz ham o'ziga yarasha ko'tariladi. Mana o'qituvchilik kasbiga qancha imkoniyatlar yaratib berilyapti. Qancha imkoniyati? Bir o'ylab ko'rgin shu narsalarni. Sen axir yaxshi malakali o'qituvchisan. Imzo qo'yavering. Xo'p, domla. Ming bor uzr, sog' bo'ling, rozi bo'ling ishlaringizga rivoj. Ey, assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Ke, Sultonbek? Yaxshi o'tiribsizmi, oya? Aynan, ha? O'zing yaxshimisan, bolam? Tinchmisan? Xudoga shukr, o'zingiz qandaysiz? Yaxshi, shukr. O'tir, bolam, o'tir. Yo'l aka, tabak olib kelyapman, issiqini yeb olasiz. Voy, aynan, aynan, o'rgilayna. Ovora bo'psan-da, bolam. Yo'q, negonda deysiz, oya? Qani ilohi, amin. Amin. Allohim biringa ming bersin, minginga tuman bersin, fayzu baraka bersin. Amin, Alloh akbar. Alloh. Yaxshi o'tiribsizmi, oya? Xudoga shukr. Hamma yaxshimi, akam, yangam? Nevaralarim yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi yuribdi. Katta bo'lishib, o'qishib. Ha, shukr, shukr, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ha. Yaxshi o'tiribsizmi, oya? Nimalar qilyapsiz, oya? Men shu kitobni yaxshi ko'rib qolganman. Mazza qilib o'qiy deb aka-ukalar haqida bor ekanchida hikoya. Shuni mazza qilib o'qiyapman-da. Shu beshikdan to qabrgacha ilm izla deb bejizga aytmaganda, oya. Albatta, har kuni o'qiysiz. Qachon qarama kitob o'qib o'tirasiz, oya. Yaxshi ko'raman-da, bolam, yaxshi ko'raman. O'rgilib ketay. Bolam? Labboy, oya. Bunaqangi vaqtlik emasding. Tinchlikmi vaqtli kelib qolding bugun maktabdan? Ha? Ariza yozdim, oya. Voy, nimaga? Oye, biznes qilmoqchiman. Voy. Bir olim aka degan bir aka bilan tanishib qoldim, oye. Biram yaxshi odam, oye. Diyonatli, insofli. Kecha kuni bilan biznes sirlarini o'rgatib yurdi, oye. Ustiga ustak deng, 100 dollar cho'ntagimga solib qo'ysa bo'ladimi, ishlatasiz deb. Shunga oye ozgina sarmoya topib, shu biznesni boshlashim kerak birga. Ha, o'zi bir so'm ham puling bo'lmasa unaqa biznes qilgani, bola? Oye. Bu nimasi? Bekor qilsanda shu maktabga ariza yozib, ishdan bo'shab deyman-da. Oye. Shu masalada sizni oldingizga kelayotgandim, oye. Shu akam bilan bir gaplashib ko'rsangiz. Voy. Menga u bu kimdan? Ha? Ozroq qarz olib berib tursa, oye. Agar ishim yurishib ketsa, albatta tez orada qaytaraman, oye. Iltimos. Akam sizni aytganingiz qiladi, oye. Iltimos, shu bir akang bir aytayotganday bo'luvdi-ya.
kesinçi men o'zim bir yaxshilab gaplashib qo'yaman. Bo'ptimi bola? Xo'p, oyi. Mayli, agar ishlaring o'ngidan kelib ketsa men xursand bo'laman. Rahmat, oyi, rahmat. Yurgila, ilohim. Ha? Xonim aka. Gaplash. Alo. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Olim aka. Gaplashaver. Yaxshi yuribsizmi aka? Bo'ldi, xo'p. Xo'p aka, bo'ldi. Xo'p. Hozir boraman. Xo'p. Olim aka. Ha, yaxshi. Tez keldiyapti. Voy. Tushunyapsizmi, oyi? Yaxshi odamga o'xshaydi, bola. Nima deyapti, bola? Oyi, agar ishonchli odam bo'lmaganda chaqiramidi? Endi odam darrov qandoq ishonib ketadi endi. Oyijon, shunaqangi yaxshi inson deyapman-ku, oyi. Yuk kelgan, shuni tarqatishimiz kerak. O'shanga chaqiryapti, oyi. Ha, unaqa bo'lsa bora qol, bola. Mayli, kutib qolmasin. Ilohi, amin. Ishlaringni o'ngidan keltirsin, Xudoyim. Martabalaringni ulug' qilsin, bolalaringga bosh bo'lib qo'shaqaringim, bola. Allohu akbar. Ilohi, siz akam bilan gaplashib ko'ring, iltimos. Gaplashaman, bola. Xo'p. Akamni tanish bilishlari ko'p. Iltimos sizdan. Mayli, bola. Oyijon, men bir gaplashib ko'raman, xo'pmi? Keyin gaplashamiz. Bora qolgin bo'lmasa, bola. Ilohi, amin. Martabalaring baland bo'lsin. Qo'sha qarib niyatlaringa yetgin, bola. Amin, Alloh. Alloh akbar. Oyijon, iltimos, xo'p, gaplashib ko'ring. Xo'p, men yana kelaman, oyi. Iltimos. Mayli, xo'p. Men kelaman yana, oyi. Akamga aytib qo'ying, oyi. Voy, bolam, shu bolam ham ishlari bir yurishib ketsin. Xudoyim. Assalomu alaykum. Charchamadingmi? Ha, yo'q. O'tlar o'sgan ekan, shuni o'rib olaylik dedim. Yaxshisanda, bolam. O'zim ham aytmoqchi edim, o'sib ketibdi, bir chiroyli qilib qo'ygin demoqchi edim. Nima bo'ldi, oyi? Gaplashdingizmi Sulton Murod bilan? Foydasi yo'q, bolam, foydasi. Nima deydi? Biznes qilaman, ishlamayman maktabda. Mana shu ishni qilaman deb turib olgan. Hayronman, bir chiroyli maktabda ishlab turuvdi, dars beryaturuvdi. Ishlayotganiga ham ancha yil bo'lib qoluvdi. Bilmayman nimaga buna qaynib qoldi o'zi. Boshda aytdim shu. Ha. Ukamga. Uylanma shunga. Sendan yosh katta dedim. Yosh kichinaga uylan desam, yo ulaman sattor, shunga uylanaman deb turib oldi. Siz ham rozi bo'ldingiz darrov. Ha, bilasan-u injiqligini axir ukangni. O'zi shu kelin kelgandan birim uyimdan baraka ko'tarildi-da. Shu ko'ynimni bir xotirjam bo'lgan joyi yo'q, uni ustiga har kuni janjal. Bo'ldi. Bekorga aytmagan haligi maqolni. Er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin, bilib qo'y. To'g'ri. Asabingizni saqlang, oyi. Asabim. Menga qarang, shu pulni topamiz, beramiz. Balki ishi yurishib ketar, nima deysiz? Menga qara, jon bolam, qayerdan topasan o'sha pulni? Topamiz, oyi. Shuncha katta pulliya. Uni berish ham bor, nima qilamiz? Ishi joyiga tushsa berar. Biror gap bo'lar. Yaxshi niyat qilaylik, oyi. Xo'p, oyijon. Ha, bo'pti. Ishlaringni qilaylik. Men choy qo'yib chaqiraman, xo'pmi, bolam? Xo'p, oyijon. Xo'p. Assalomu alaykum, pochcha, yaxshimisiz? Ya, va alaykum assalom. Mardonjon, yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshimi? Charchamasdan. Qani uka? Yo, bismillah. Uyingni akla tinchmi? Bolalaring, Xudoga shukr. Ota-onang hammasi yaxshimi? Tinchmi? O'zingiz tinchmi, pochcha? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Charchamasdan. Ha, yo'qlagan edim. O'sha kelyapman, yo'qlagan ekansiz. Ha, shunday. Bir gaplashaylik deb. Shunday. Xo'sh, pochcha, nima gap? Ukam, Sulton Murod biznes boshlamoqchi ekan. Ozroq pul so'ragan edi. Bilaman, senda bor. Shu berib tursang, 20 ming kerak bo'lib qoldi. Pochcha, bilasiz, hozir mana bu yangi qurilgan imoratlardan uyamoqchi edim. Ana shuni bilasiz, 20%ini to'laganman. Shunaqami? Qolganini tezlashtirib to'lashim kerak. Agar bir oyda qilib beraman desangiz, berib turishim mumkin. Mayli. Baraka top. Umringdan baraka top. Alloh rozi bo'lsin, Mardon. So'ramagan odamim qolmadi. Berib tursang, bir oyda qaytarib beraman. Bo'lmasa, pochcha, men ertaga yo'ldan o'tishimda ishxonangizga tashlab ketaman. Xo'p. Qolganini gaplashamiz keyin. Mayli, xo'p. Unaqada menga ruxsat, pochcha, ishlarim bor edi. Mayli, Mardon. Charchamang, pochcha. Rahmat oldimdan. Rahmat. Mayli, pochcha. Uydagilarga salom aytib qo'ygin. Xo'p, mayli. Mayli, sog' bo'lgin.
Ye. Assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akagina. Assalomu alaykum. Tanishing. Qani? Akam. Ye, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Salomatmisiz? Charchamasdan. Akam, ismlari G'ulom. Xursandman. Olim aka. Yaxshimisiz? Men aytgan odam kishi bo'ladilar. Rahmat, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Allohga shukr. O'zingizdan so'rasak. Uydagilar, bolalar, hammasi yaxshimi? Sog'lomonmisiz? Ha, yaxshi. Sen qandaysan, Tegina? O'zingiz qandaysiz? Yaxshimi? Charchamasdan, tanjon sog'mi? Xudoga shukr aka. Ha, maladets, maladets. Aka, zab ish qilibsizlar. Bu yerga chaqirganimdan maqsad mana bu do'konni boshlaganimga 1 yildan ziyod bo'ldi. Bu ustalarni tergab turmasang, bular ishni umuman bitirmaydi-da. Hozir abet mahalmas, hali bir bo'lmasan turib abetga chiqib ketdi bular. O'tiribman mana endi shularga qarab, qachon kelarkin deb. Alo, assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Qurbonboy Sultonmurodmi? Ha, menman. Aka, sizga chet eldan yuk kelgan, xabaringiz bormi? Kelish kerakmi-di? Biz bojxona terminaldan sizni bezovta qilayotgandik. Shu bo'yicha bir bojxonaga kelib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Kela olasizmi? Xo'p. Bo'ldi, xo'p, bo'ldi, boraman. Xo'p, rahmat. İyi. Ha, dadasi tinchlikmi? Kim bilan gaplashyapsiz? Oyisi. Labbi. Bojxonadan qo'ng'iroq qilyapti. Olim akamga qo'ng'iroq qiling. Aha. Chaqirilayotgan tinchlik ekan ish qilib. Telefon o'chirilgan. Ha, boravering, balki bo'ldi opa. Xullas bor-ku. Sen bir yaxshi qozon kabob qil. Bugun bayram. Bugun bayram qilamiz, tushunyapsanmi? Ey, yuk kelibdi. Hozir olib kelaman. Tushunyapsanmi? Olib kelaman hozir. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi qol. Yaxshilab qilaman dadasi. Ayamay sot, tushunyapsanmi? Ayamay sot. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yuk kelgan ekan deb chaqirtirgandingiz. Ha, siz Qurbonboy Sultonmurodmi? Ha, menman. Ha, sizga mana chet eldan yuk kelgan ekan. Haydovchingiz bilan birga bojxona ko'rigidan o'tkazdik. Ha. Transport vositasining ichida O'zbekiston Respublikasiga olib kirish cheklangan tovarlar borligi aniq bo'ldi. Endi nima bo'ladi? Endi bizlar shu hujjatlarni rasmiylashtiramiz. Tegishli tartibda. Sizning yoningizda pasportingiz bormi? Aha. Yaxshi. Pasportingizni menga bersangiz. Endi bizlar tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtiramiz. Mana shu chet eldan olib kelingan tovarlar bo'yicha.
Demek hujjatlarni rasmiylashtirdik. Biz sud organlariga yuboramiz. Hammasi sudda hal bo'ladi. Sabina. Voy ha, mana dasturxonni ham hozir tayyorlayman. Qanaqa dasturxon? Qozon kabob tayyor dadasi. Sabina, uyimiz kuydi. Uyimiz kuydi, tushunyapsanmi? Olmaka telefonni ko'tarmayapti. Menga noqonuniy yuklarni yuborgan ekan, tushunyapsanmi? Davlatga musodara bo'ldi. Endi nima qilamiz? Oyimga, akamga nima deymiz, tushunyapsanmi? Sabin, endi olmaka telefonni ko'tarmasa, topmasak endi nima qilamiz, tushunyapsanmi? Xo'p, o'zingizda bo'lsin. Uyimiz kuydi. Nega kuyadi voy? Sabr qiling. Hozir qozon kabobni yeb olaylik, keyin yashla bo'ylab. Qanaqa qozon kabob? Aqling joyidami seni? Men senga nimalar deyapman, tushunyapsanmi? Uyimiz kuydi, Sabin, nima qilamiz endi? Qayerdan topamiz olma ekan, ha? Ketdi hamma pulimiz, ketdi, tushunyapsanmi? Nima qilamiz-a? Topilmasa nima qilamiz-a? Sabin, nimalar qilamiz-a? Aytdi-ya, oyim aytdi, akam aytdi, qilma shu ishni deb-a. Firibgar ekan-da unda. Jasur. Ey Jasur. Hozir. Ye, Sultan Murod, yaxshimisan? Nimaga taqillatasan? Bemalol kirib kelavermaysanmi? Menga qara, bitta muammo bor. Nima bo'ldi? O kuni olamakan tug'ilgan kunida bitta soqolli bir kishi o'tirgandi, tushunyapsanmi? Aha. Olamaka. O'sha bilan tanishgandim. Menga biznes sirlarini o'rgataman degandi, tushunyapsanmi? U bilan biznes boshladik. Bir 10 ming dollar bergandim, tushunyapsanmi? Chet eldan yuk yuborish kerak edi. Yuk yuboribdi, tushunyapsanmi? Faqat noqonuniy yuk yuboribdi. Hozir telefon qilsam telefonni ko'tarmaydi. Uyim kuydi, Jasur. Nega menga aytmading, bro? Jasur, Mavlonning uyiga boraylik. Iltimos, tushunyapsanmi? O'sha olim deganini top bersin menga. Iltimos, faqat tezlashtir. Bo'ldi. Tezlashtir, bir daqiqa, kelib chiqay. Jasur, tez bo'l, tezlashtir. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Assalom, yaxshi. Olim akaning uyi mana shumi? Mana shu uy, olim akaning uyi. Shu uy. O'zi shu yerda turadimi? Yo'q, ijaraga bergan bu uyni. Ijaraga berilgan ekan. Tinchligimi dadasi? Nima bo'ldi? Gaplashdingizmi? Kerak payt hech qaysi ko'tarmaydi. Yo'q pul, yo'q.
Kerakli odamlar ham telefonni ko'tarmaydi. Botir aka, xudo, yuring, qaynimning uyiga boraylik. Ha, ertaga uyiga xaridor topsin. Axir ukamni pulini berishimiz kerak. Ha, u bechora ham yemasdan, ichmasdan, tuni kun uxlamasdan musqollab yiqqan puli edi uni. O'ylab gapiryapsanmi? Uyini sotib ko'chada qolsinmi? Uy sotilmaydi, tamam. O'sha pulni bir amallab topib beraman. Qaytib menga bu gapni gapirma. Ana o'sha pulni bir ilojini qilib topib beraman, ukanga aytib qo'y. Siz qayerdan topib berasiz? Ha, o'g'lingiz shartnomasiga ham hali pul to'laganingiz yo'q. Uyni egasi pulni qayerdan bo'lsa ham topib beringlar deb turib olibdi. Yo'q, demadingmi? Pul yo'q. Ayt bor. Pulmish. Tushunmaydi. Hali shu. Hali siz shunaqa bezmanding? Rahmatingiz shumi? Bezbitman, nima deysan? Bezbitman, rahmatim shu. Xohlasang shu, xohlamasang yana katta ko'cha. Chiq yo'qol. Ketadigan bo'lsang, uyga qadamingni qaytib bosma, aytib qo'yay. Ha, qizim. Nima gap, tinchlikmi? Oyi, ketyapman. Qayerga? Ketyapman? Qayerga ketyapsiz? Uyga. Menga qarang, jon bolam. Shaytonga hay bering, qizim. Ajrashib ketish juda ham oson, bolam. Bir pasta ajrashib ketadi odam. Oilangizni, farzandlaringizni o'ylamaysizmi? Arzimagan pulni deb shunaqa qilasizlarmi, jon bolam? O'sha pul o'lgram topilar. Joyiga hammasi tushib ketar. Bu kunlar ham o'tib ketar, bolam. Mana men borman, qizim. Men sizni yaxshi ko'raman. Siz juda ham aqlli. Meni eng yaxshi ko'rgan qizimsiz. Kelinim demaganman, bolam. Nima gap bo'lsa men turibman-ku. Men o'zim javobini beraman. Oyijon, men ham charchab ketdim, nima qilay? Siqilmang, bolam. Hammasi joyiga tushadi, ko'rasiz. Yaxshi bo'ladi, xo'pmi, bolam? Eh, nimalar qilib qo'ydim. Oyimni gaplarga kirsam bo'larkan. Endi qanday qilaman? Alyo. Abdurahmon, yaxshimisan do'stim? Sog'lig'ing yaxshimi? Ha, uzr bezovta qildim. Abdurahmon, bir ish bilan telefon qilayotgandim. Agar qo'lingdan kelsa, menga ozroq qarz bersang. Yo, o'zim uchun emas, ukam uchun so'rayotgandim. 20 ming. Ha. Yo'q. Hech iloji yo'qmi? Bo'pti, bo'pti do'stim, mayli, xo'p. Xo'p, harakat qilib ko'r, mayli, xo'p. Qaynana, qaynatang bilan bunday urushib yurmagin, bolam. Kecha kelinni ham bekorga xafa qilding-da, bolam. Ha, unda nima ayb ushurlikda, a? Ular ham meni tushunsin-da. Ha, tushunishga harakat qilishyapti-ku. Ha, kelinga nimaga qattiq gapirasan, ha? Kecha xafa qilding-ku kelinni, bolam. Assalomu alaykum. Ke, Mardon. Ha, keling, bolam. Vaalaykum assalom. Qo'ng'iroq qilib, charchab ham ketdim, pochcha. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz?
Esen aman yaxşı keldingmi? İlohi amin. Tinchlik xotirjamligingizni bersin. Alloh akbar. Tuzuvmisizlar bola? Yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimisan Mardon? Pocha, men haligi masala bo'yicha kelgandim. Bilaman. Topib beraman Mardon shu pulni. Faqat Pocha. Topib beraman deb qanchadan beri va'da berasiz? Sen meni tushungin Mardon. Tushungin meni, topib beraman shu pulni. Pocha, meni kim tushunadi? Meni kim tushunadi? Ey bolam, baqir o'zingni. Ertaga topib bersam maylimi? Bolam. Shunaqa bo'lishini bilganimda. Ha, pochangni ham ozgina tushungin, topib beradilar. Topib beradi, jon bolam. Axir sabrni ham chegarasi bor-ku, sabrni ham chegarasi bor. Menga qarang, pochcha. Qishma Mardon. Qayerdan bo'lmasin, bugun menga pulni yetkazing. Meni beradigan joylarim bor. Xo'p, agar pochcham bo'lmaganingizda o'zim bilardim. Mardon, o'zingni bos, o'zingizni bosing. Omin. Mardon. Voy. Voy, to'g'ri, menga qara. Mardonchan, to'xtang. Hay o'g'lim, bolam. Assalomu alaykum, tog'a. Tinchlikmi? Yana biron gap bo'ldimi? Keldingmi? Kel o'tir. Sultonmurod, qayerda yuribsan? Qayerda yuribsan deyapman. Zudlik bilan uyga yetib kel. Hozir yetib kel. Oyi, men lafz qilganman, lafz qilganman. Lafzimni ustidan chiqa olmadim. O'g'lingizni deb. O'zingizni bossing. Sharmanda bo'ldik. Bo'ldi, bo'jon. Yig'lamang. O'zingizni qo'lga oling, oyijon. Yig'lamang, oyi. Yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Oyi, yaxshimisiz? Keldingmi? Yaxshi o'tiribsizmi, oyi? Keldingmi, bolam? Tuzuvmisan? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi, bolam. Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, bolam. Ha, keldingmi? Qorayni ko'rsbaysan? Yurib. Ana firibgar sheriging topdingmi? Yo'q, aka. Sultan, Mardon kelib meni oyoq osti qilib ketdi, bilasanmi? Shu menga kerakmi? Uka, pulni top. Shu bugundan qoldirma. Pulni top bugun, uka. Qayerdan topay, aka? Qayerdan bo'lsa ham top. Kerak bo'lsa uyingni sot bugun, tushundingmi? Voy. Nimalar deyapsiz, aka? Nimalar deyapsiz? Voy. Uyimni sotsam ko'chada qolaman, aka? Ko'chada qolasanmi? Yerdi tagida qolasanmi? Top, uka. Shunday aka. Baqirmanglar. Siz hovlini yarimini soting. Qarang, qancha katta hovli. Bu uy sotilmaydi, tushundingmi? Bu hovlida meni ham haqqim bor, aka. Yo'qmi, sotilmaydi. Men otamga so'z berganman, tushundingmi? Bir qarshi ham, mana shunchasi ham sotilmaydi. Yer taydan bo'lsa ham topasan pulni, tushundingmi? Bilmayman, oy, pul topsam. Xo'p, uyimni sotaman. Lekin oilam bilan kelib mana shu yerda o'tiraman. Tushunyapsizmi? Tushunyapsizmi? Bu yerda meni ham haqqim bor, aka. Sekinroq qo'lni qo'shnilar eshitdi. Haqqingni olgansan bu uydan, tushundingmi? Ey aka, o'zingizda ketmang, aka. Ey, bor o'zingizda ketmang, aka. Ketding mana o'zingizda. O'zingizga uydan dedim. Yo'qol uydan dedim. Bo'ldi, urushmanglar. Bo'ldi, urushma. Voy, bolam. Haydi, meni. Voy, urushmalaring. Tinchlaning, oyi. Tinchlaning, jon bolalarim. Yoting, oyi. Yota oling. Voy, men o'layna. Voy, urushmang. Odam qo'rqitmang, jon oyi. Oyi, bo'ldi. O'zingizga keling, oyi. Ozroq qizishib ketdim, oyi. Siz menga keraksiz, oyi. Oyi, o'zingizga keling. Yaxshimisiz? Jon bolam. Urushmang. Shoshmang, oyi. Tez yordam chaqiraman. Voy.
Oy. Alo, tez yordam mı bu? Oy bolar men. Ko'ksaroy, 9-chiga keling. Oyimning mazalari bo'lmay qoldi. Tezlashtiring Ko'ksaroyga, ha. Oy, yoting, yoting hozir. Bolam. Jon, harakat qilmang, yoting. Onang o'rgilsin. Sultonga qaragin. Tinchlaning, tinchlaning. Sultonga qara, jon bolam. Yoting, oy. Tashlab qo'yma. Tinchlaning. Tashlab qo'yma. Yoting, oy. Yotoling. Qayga tashab qo'yaman, oy, qizishib ketdim, xalos bo'ldi. Oy, ishonaman, bolam. Ishonaman. Nima bo'lyapti sizga, oy? Onang o'rgilsin. Bola. Oy. Alo. Oy bola. Alo, tez yordamni jo'natdingizmi? Tezlashtiring iltimos. Do'stim, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Ahvoling yaxshimi, Jo'rajon? Nima gap, tinchlikmi? Jasur. Men Rossiyaga ketmoqchiman, Jo'rajon. Rossiyaga? Ha. Rossiyaga. Rossiyada nima qilasan? Ishlab shu qarzlarimni bersam dedim, do'stim. Bollaring nima bo'ladi? Menga qara. Bollarimga sen qarab turgin, iltimos, do'stim. Yo, men pul topib o'sha qarzlarimni uzmasam bo'ladi, do'stim. Lekin o'sha pulni shu yerda ham topsa bo'ladi.
Qanday jo'rajon, bu yerda bo'lmaydi. Hozir akam bilan ham janjallashib keldim. Ko'ramagan odamim qolmadi, do'stim. O'shanga borib ishlab kelib, yordam beraman, do'stim. Tanishlarim bor, yordam beraman, do'stim. Sen ham qancha harakat qilding, bunda yurish bilan qarzdan uzolmaymiz. Shunga Rossiyaga chiqib ishlamasam bo'lmaydi, hozir mana pasportim deb olib keldim, do'stim. Bolalarimga o'zing qarab turarsan-a. Shunga senga telefon. Bilasanmi? Seni bekor o'sha tug'ilgan kunga chaqirdim. Nima deyma, unday deyma, ha mayli. Bilasanmi, o'zimni shunaqangi aybdor qilyapman. Ayb o'zimda. O'zimda. Lekin mana, aytgan pullaringni olib keldim. Mana, aytgan pullaringni olib keldim. Seni qarzingga yordam beraman deb, mana 500 dollar ham yig'ib qo'ygandim. Agar shuni imkon boricha topib beraman. Shu pulni menga berib tur, shuni akamga jo'natib yuboraylik, do'stim. Do'stim, sen uchun jonim fido. Jo'rajon, rahmat. Rahmat senga. Safaring bexatar bo'lsin, do'stim. Rahmat. Xavotirlanma. Rahmat. Rahmat, do'stim. Jo'rajon, ketib bor biltga qaraylik. Ketmasang yaxshi bo'lardi. Jo'rajon, ketmasam bo'lmaydi. Toba, ketarmış. Alo? Alo, Sabinaxon, oyimizni berib qo'ydik. Nima?
Oyjon? Ha, oyjonni berib qo'ydik. Yo'q. Qachon? Bugun. Yo'q. Yo'q. Meni tashlab keta olmaysiz, yo'q. Yo'q. Oy, endi nima qilaman? Alo. Sultonmurod, qayerdasan? Vokzalda? Vokzalda nima qilyapsan? Rossiyaga ketyapman, aka. Nima? Qayerga ketyapsan? Ortingga qayt, uka. Yo'q, aka, yo'q. Menga qara, qayta orqangga. Onamizni berib qo'ydik, uka. Tez orqangga qayt, onamiz olamdan o'tib qoldi. Oyim. Oyim. Sultonmurod aka. Sultonmurod aka. Oyjon. Oyjon, meni kechiring. Sultonmurod aka.